Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun 4 yanvar 2026-yil sanasida sizlar uchun 3 bosh buqamiz bor sotiladigan. Ikkitasi simental gibrid, bittasi ola порода. Manzil Parkent shahri, Xo'ja mahallasida. Ola порода miz narx-navolarga keladigan bo'lsak, oldi orqa korobkalari zo'r, narx-navosi 28 million, ozgina kami bor. Ikkita ola gibrid, simentalga gibrid novvoslarimiz ham oldi orqa korobkalari o'ta baquvvat, yemlashga xudo xohlasa tayyor, yemlasa bo'ladigan sortdan. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, simental gibridimiz narx-navolari 25 milliondan 50 million kami bor. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak, 93lik 618 19 81. Qiziqadiganlar bo'lsa, aloqaga chiqib, batafsil qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin.